Kollagenini kutayotgan qizlarim bormi? Umuman, o'zi tegi kollagenlarni kutayotgan qizlar bormi? Qizlarjonlar, hamma kollagenlarimizdan kirib kelgan, bemalol zakazlarni berib olsanglar bo'ladi. Bilasizlar, bular premium качество da и zo'r ta'sirini ko'rsatib beradi. 250 ming so'mdan suyak bo'g'imlarniki. Bu yerda Swiss kollagenimizdan shunaqa zo'r olgan klientimizdan отзыв larini sizlarga qo'yib beraman. Swiss kollagenimizni bular скидка da 230 ming so'mdan narxlangan. Ulgurib olinglar. И bu yerda har doimgidek o'zimiz sevgan kollagenlardan biri Nora kollagenlarimiz. Nora kollagenlarimizni 12 ming dozada, premium качество da eng zo'r 5 ta etap bo'yicha ishlab beradi. Va bu yerda inobalanslarimiz ham juda ham katta miqdorda kelgan. Kimgadir kerak bo'lsa, 250 mingdan ulgurib olib olishinglarni tavsiya qilaman. Har bittasi Turkiyadan kirib keladi. Turkiya mahsuloti hisoblanadi. Halollik sertifikatlari har bittasida bor. ISO tomonidan berilgan halollik sertifikatlari ham bor. Ulgurib olinglar.